İşbilarmonlik muhitini yaxshilash maqsadida iqtisodiyot assambleyasi tomonidan muhim tashabbuslar olib borilmoqda. Amerikaning Silverleaf International kompaniyasi bilan hamkorlikdagi konferensiya O'zbekistonning rivojlanish imkoniyatlari mavzusiga qaratiladi. There are a lot of dynamics that go into business, into entrepreneurship. Konferensiyada hamkor kompaniya vakillari, Sharqshunoslik instituti hamda O'zbekiston Davlat jahon tillari universitetidan kelgan talabalar ishtirok etishdi. Anjuman avvalida assambleya raisi Muxtor Umarov xorijiy kompaniya bilan hamkorlik uzoq yillarga borib taqalishi haqida to'xtalib o'tdi. We know that the mission was started from the 70s. This is a historical company, we can say. Yirik investor William Daniel Pettersonning dunyo bozorida O'zbekiston mahsulotlarining afzalligi, Amerika agrar texnologiyasini yurtimizda qo'llash usullari haqidagi ma'ruzasi katta qiziqish bilan tinglandi. The agricultural clusters should be paying a lot of attention to our soil health. There's a big issue right now I see in the degrading of soil. The Republic research institutions, the Ministry of Agriculture, and educational institutions. And we need to be bringing people from the cities and from the universities to the farm to learn exactly what's happening. Muhim sohalarning rivojlanishida yoshlarning katta kuch ekanligi va nazariyadan amaliyotga o'tish lozimligini Muxtor Umarov ta'kidlab o'tdi. Seminarni olib boradiganlar amaliyotchilar, nazariyotchilar emas. Amaliy natijaga asoslangan va chetelliklardan o'rganib boramiz. Gap shunda, chetelliklar kelib bu yerdagi shu qilinayotgan qariyb 25 ming gektar joyda paxta klasterini qilish bo'yicha ish olib borayotgan bu yirik kompaniyadan o'rganadigan narsamiz juda ko'p. Konferensiya so'ngida talaba yoshlar o'zlarini qiziqtirgan savollarga hamkor kompaniya vakilidan munosib javob olishdi hamda bu kabi manfaatli hamkorlik davomli bo'lishiga kelishildi.